O'zbek xalqining o'tkir zehn egasi, atoqli yozuvchisi Abdulla Qahhor o'zining achchiq satira ostida yoritilgan qisqa, ammo chuqur mazmunli hikoyalari bilan kitobxonlar ko'nglidan joy olgan o'tkir qalam sohibidir. Abdulla Qahhor hikoyalari asosan sobiq Sovet tuzumi davridagi insonlarning hayot tarzi, ijtimoiy ahvol haqida hikoya qiladi. Abdulla Qahhorning hikoya janriga kirib kelishi 1926-yil Maksim Gorkiy asarlari bilan tanishishi va bu asarlar unda hikoya yozish istagini kuchaytirganini aytib o'tadi. Abdulla Qahhor hikoyalarini shunchaki yozmaydi, balki jamiyatda bo'layotgan nohaqliklar, odamlar o'rtasidagi adolatsizliklar kuchli satira ostida yoritiladi va buning yechimi kitobxonning ixtiyoriga topshiriladi. Aynan biz tahlil qilmoqchi bo'lgan Anor hikoyasi uchun qo'llangan epigrafni olaylik. Uylar to'la non, ochni xorim bolam. Ariqlar to'la suv, tashna izorim bolam. Ya'ni uylarda non bor, lekin och. Ariqlar suvga to'lib yotganda suvga tashna bo'lgan bolam demoqda. Asar urush payti yozilgani uchun sobiq Sovet tuzumidan qiynalgan xalq tasvirlangan. Uylarda non, ariqlarda suv bo'lsa-da, lekin tinchlik bo'lmasa, demak bu xalqning qorni och deya tahlil qilishimiz mumkin. Asar tahliliga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda Abdulla Qahhor Anor hikoyasi uchun nega bu ikki epigrafni tanladi? Yuqorida aytib o'tganimizdek, urush tufayli yuzaga kelgan ochlik, kambag'allik, nochorlik sabab o'g'rilikka qo'l urgan kishi obrazini gavdalantirish uchun albatta. Asarda voqealar rivoji Turobjonning xotini Anorga boshqorong'i bo'lishidan boshlanadi. O'sha davrdagi ijtimoiy holat, ocharchilik, nochorlik, kambag'allik sabab Turobjon ayoliga bir dona anorni olib kela olmaganligi, keyin esa o'g'irlik qilishga majbur bo'lishini adib kuchli satira ostida ifodalab berdi. Bundan ko'rinib turibdiki, asarda eng yomon, katta illatlardan kambag'allik, nochorlik hamda ijtimoiy tengsizlik kabi dolzarb mavzular yoritilgan. Asardagi quyidagi parchani olaylik. Axir boshqorong'i bo'l evi bilan bo'ldi, dedi do'ppisini qoqmasdan boshiga kiyib. Anor, anor, bir qadoq anor falon pul bo'lsa, sahar mardondan suv tashib, o'tin yorib o't yoqib bir oyda oladiganim 18 tanga pul. Akam bo'lmasa, ukam bo'lmasa. Ushbu parchada Turobjonning holati, ijtimoiy ahvoli qay darajada ekanligini hech qanday ta'riflarsiz ko'rib turibmiz. Endi boshqa bir parchaga e'tiborimizni qarataylik. Umringda necha marta asal yegansan? O'zim umrimda bir marta yeganman. Shokir qandolatchi asal qiyom qilayotganda qozoniga ammamning jo'jasi tushib ketgandi. Shu jo'jani yalaganman. Bu parchada Turobjon anor o'rniga asal olib keladi. Lekin asalni ham o'z puliga olmaydi. Xo'jayiniga sovg'a qilingan asaldan ozrog'ini so'rab oladi. Adib bu parcha orqali jamiyatdagi ijtimoiy tengsizliklarni ochib beradi. Ya'ni ba'zi bir mansabdor shaxslar o'z foydalari uchun oddiy xalqdan foydalanadi. Xulosa qilib aytganda, Abdulla Qahhor ana shunday bir qiyin davrlarda xalq bilan birga bo'ldi. Ular ichida yashadi. Ularning dardini, g'am tashvishlarini yoki qalb tubida qolib ketayotgan orzu-umidlarni goh kulguli, goh achchiq satira ostida o'z asarlari orqali ommaga olib chiqdi. Qisqa qilib aytganda, Abdulla Qahhor asarlari qisqa, ixcham, ravon yozilganligi bilan kitobxonlar e'tiborini qozonib kelmoqda.